Hayot muammoları ko'p bo'lgan katta bir ko'cha. Erkak kishi mana shu ko'chada qiynalib mashaqqat bilan kelar ekan, agar ayolidan unusni, mehrni topsa, bu mashaqqatlarni yengishligi, bularga sabr qilishligi oson bo'ladi. Agar er-xotin o'rtasida iymoniy aloqa bo'ladigan bo'lsa, bu xonadonni hayotdagi mashaqqatlarni yengishi oson bo'ladi. Tof kelsangiz ham xursand, tof kelmasangiz ham xursand. Abersiz ham rozi, abermasiz ham rozi. Buni hayot ne'mat birodarlar. Robbana atina fid dunya hasana. Parvardigorob bizga dunyoda hasanot bergin. Va fil oxirati hasana. Oxiratda ham hasanot bergin. Dunyoni hasanoti deyildi ulamolar tomonidan. Soliha ayolida. O'g'il bola, agar senga mu'mina, soliha qiz duch kelgan bo'lsa, dunyo saodatiga erishib qolsang.